Bitta o'g'il kelganda gapirdimda. Kayfga berilib ketibdi-da. Kayfga berilib ketibdi-da o'g'li. Savol berdim o'g'liga. Bilasanmi, sani otang nima uchun o'stirib katta qilgan, mana shu qo'llaringdan tutib jim turibdi. Shu qo'llaring bilan oxirgi manzilga otangni olib borib qo'yishing uchun. Oxirgi manzilga. Fano karvoni bor, bilasiz, obid olib ketish. A san что-то shu darajada sog'lig'ingni rasvo qilib tashlabsan. Teskarisi bo'lib qoladi shekilli dedim. San otangni emas, otang sani olib boradigan momentga yaqin kelib qolibsan dedim. Bu, bilasanmi, otaga qanaqa og'ir dedim. Chunki tamom bo'lganda sog'ligi. San otangni lahadni ichiga kirib, yuzlarini qiblaga burishing kerak, vazifang. Aslida teskariga kelib qolibdi dedim. Ko'zidan yosh chiqdi keyin. Xafa bo'lmadim, hayot saniki dedim.